Hammaga assalomu alaykum. Sizlar bilan faqat o'rganamiz kanali. Ko'pchilik yangi telefon olganimizda ba'zi dasturlar kerak bo'lib, uni o'rnatishda Play Marketdan foydalanishimizni hamma biladi. Lekin Play Marketdan yangi olgan telefonimiz orqali biror dastur yuklashda ko'pgina qiyinchiliklar, ro'yxatdan o'tish yoki boshqa muammolar yuzaga keladi. Yoki YouTube ijtimoiy tarmog'iga kirib, videolar tomosha qilishda ham ko'pgina muammolar vujudga keladi. Ana shu muammolarni bartaraf etish uchun bizga bor yo'g'i Google account kerak bo'ladi xolos. Biz ushbu videomizda aynan Google account ochib, Play Market va boshqa dasturlarni accountimiz orqali sozlash va ulardan ro'yxatdan o'tishni ko'rsatib o'tamiz. Faqat siz videomizni oxirigacha ko'rib, har bir qilinayotgan amallarni sinchiklab o'rganib olishingiz kerak bo'ladi. Videoni ko'rishni boshlashdan oldin videomizga like bosib, kanalimizga podpisatsiya tugmasini bosib, obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Demak, boshladik. Google account nima? Bu haqda ba'zilar bilsa-da, lekin ko'pchiligimiz bu haqda bilmaymiz, hatto eshitmaganmiz ham. Uni o'zimiz qo'limiz bilan yaratib ko'rmaganmiz. Google account shunday narsaki, bu elektron pochtaga o'xshagan narsa bo'lib, bu orqali ko'pgina ijtimoiy tarmoqlar, har xil saytlar va boshqa internet provayderlardan bemalol ro'yxatdan o'tish imkonini beradi. Bir insonga bitta Google account umri davomida yetadi va parol loginini unutib qo'ymasa bas. Endi esa asosiy maqsadimiz Google account ochishni video orqali birin-ketinlikda ko'rsatib o'tsam. Demak, telefonimiz nastroykasiga kiramiz va u yerdan Google degan joyni topamiz. Ba'zi telefonlarda account deb yozilgan bo'lishi ham mumkin. Bu yerdan "Vohod va account Google" degan yozuvni ustiga bosamiz. Ba'zi telefonlarda "Davavid account" yoki plus belgisi turgan bo'lishi ham mumkin. Bu yerdan pastdagi "Sassat account" degan joyini bosamiz va "Dilya Sibya" buyrug'ini tanlaymiz. Va bu yerga imya degan joyga ismimizni, familiyaga esa familiyamizni kiritamiz. Kiritib bo'lgach, dalil tugmasini bosamiz. Bu oynaga esa to'lgan kun, oy, yil kiritamiz va pastdagi oynadan jinsimizni tanlaymiz. Va amallarni bajarib bo'lgach, dalil tugmasini bosamiz. Bu yerda sizga Gmail adreslar taklif qiladi. Ichidan biri yoqsa, belgilashingiz mumkin bo'ladi. Yoki sozlat buyrug'ini tanlab, o'zingiz xohlagan boshqa manzil yaratishingiz mumkin bo'ladi. Va bu yerga o'ylagan adresingizni kiritasiz. Agar quyidagi holat sizda ham bo'lsa, bilingki, bu manzil oldin kimdir tomonidan band etilgan ekan. Endi esa boshqa manzil o'ylab topishingiz kerak bo'ladi. Masalan uchun oxiriga biror raqam qo'shib qo'ysangiz, bu maqsadga muvofiq. Mana endi bu akkauntimiz uchun parol o'ylab topishimiz kerak bo'ladi. Bu yerga parol yozib, pastiga yozgan parolimizni tasdiqlab qayta kiritamiz. Kiritib bo'lgan bo'lsangiz, dalil tugmasini bosamiz. Yana dalil tugmasini bosamiz va oynaning pastidagi bir nima tugmasini bosamiz. Va nihoyat tekshiruvdan so'ng akkauntimiz tayyor bo'ldi. Menimcha hammaga bu tushunarli bo'ldi degan umiddaman. Endi esa Play Market va YouTube ga ushbu Google akkauntimiz orqali kirib, bemalol foydalansak bo'ladi. Demak, sinab ko'ramiz.
Bunun için telefonumuzdaki Play Market dasturunu topib unga kiramiz. Ve mana ko'rib turganingizdek tayyor. Endi bu yerdan istalgan dasturni yuklab olishingiz mumkin bo'ladi. Endi esa YouTube'ga kirib ko'ramiz. Ve bu ham ishlamoqda. Demek hammasi doğru ve bajarildi. Hozircha shular. Video foydali bo'lgan bo'lsa like bosing. Kanalimizda yangi bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'lib qo'yishni unutmang.